Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibatu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed as-sadiqul va'dil amin. Allahümme la ilme lana illa ma allamtana inneke entel alimul hakim. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Allahümme arinal haqqa haqqan varzuqna ittiba'ah. Ve arinal batila batilan varzuqna ijtinabah. وَجَعَلْنَا مِمَّنْ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ وَأَدْخِلْنَا بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Tazkiyatun nafs darslaridan muhabbat mavzusini gaplashyapmiz. O'tgan darsimizda olinadigan xulosalarni qisqacha takrorlab qo'yamiz. Alloh bilan Allohning mo'min bandalarning o'rtasida bir aloqa bor. Bu aloqa muhabbat deb nomlanadi. Alloh mo'min bandalarga muhabbati qattiq, mo'minlar ham Alloh taoloni yaxshi ko'rishadi. Ibodat. Biz bu dunyoga ibodat qilish uchun keldik. Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun dedi Alloh taolo. Jinlarni ham, insonlarni ham menga ibodat qilish uchun yaratdim dedi. Ibodat nima edi? Alloh taologa muhabbatli bo'lib turib bo'yinsunish. Allohning buyruqlarini bajarayotib turib, muhabbat bilan bajarsak, bu ibodat deyiladi. Agar Alloh taoloning buyruqlarini bajarsak-ku, ammo muhabbat bo'lmaydigan bo'lsa, bu nima deyilardi? Toat deyilardi. Shuning uchun odamlarning qilayotgani ko'pchiliginiki ibodat emas, toat bo'layotganligi uchun mana shu qilayotgan amalidan ko'zlangan maqsadga yetishmayapti. Xulosalardan bittasi, hamma narsadan avval mo'min banda Alloh va Rasulini yaxshi ko'rishligi kerak. Payg'ambarimiz aytdilar: "Ala la imana liman la muhabbata lah." Ogoh bo'linglar, muhabbati yo'qning iymoni yo'q. Allohga muhabbati yo'q odamni iymoni yo'q deyilyapti. Ya'ni kofir emas. Bu odamning iymoni chola iymon, komil inson emas, iymon emas. Xulosalardan bittasi, Rasululloh aytdilar: "Al-mar'u ma'a man ahabba." Inson qiyomat kunida o'zi yaxshi ko'rganlari bilan birga bo'ladi. Kimni yaxshi ko'rdik? Allohni yaxshi ko'rdik. Muhammad alayhisalomni yaxshi ko'rdik. Sahobalarni yaxshi ko'rdik. Tobiinlarni yaxshi ko'rdik. Ulamolarni yaxshi ko'rdik. Mo'minlarni yaxshi ko'rdik. Inshaalloh qiyomatda shularning qatorida bo'lamiz. Biz mo'minlarni yomon ko'rmaymiz. Olingan xulosalardan muhabbat bir narsa, rahmat boshqa narsa. Alloh taoloning rahmati mo'minga ham kofirga ham birdek berilaverdi. Mo'min bo'lsin, kofir bo'lsin, rizqini yeyapti. Alloh sog'ligini bergan. Dunyoviy maishatini Alloh taolo beraveryapti. Bu Alloh taoloning rahmati hammaga teng. Ammo muhabbati faqatgina kimga? Mo'minlarga nisbatan bo'ladi. Mana shu o'tgan ikkita darsimizni xulosalar edi. Bugun 3-darsimiz. Mo'min odam Allohni yaxshi ko'radi. O'zini borlig'ini Allohga sotadi. Ana shunday bo'lsagina Alloh taolo shu bandaga hamma narsani beradi. Qaytarib aytamiz. Vaqtingizni, kuch-quvvatingizni, o'yingizni, fikringizni, qalbingizni hammasini Allohga topshirasiz, shunda Alloh sizga hamma narsani beradi. Chunki Robbimiz subhanahu va taolo siz bilan bizdan shunday bir muhabbat bo'lishini xohlayapti. Hadis qudusiga quloq solamiz. Yagona bo'lgan Allohga qasamki, bu ayni haqiqat. Alloh taolo aytadi: "Man shaghalahu zikri am mas'alati a'taytuhu fawqa ma u'ti as-sa'ilin." Kimni mening zikrim mendan hojatini so'rashlikdan mashg'ul qilsa, men u bandaga so'rovchilarga berganimdan ko'ra kattaroq narsani ato qilaman. Doim zikrda duo qilib so'rash esdan chiqib qolyapti ba'zida. Qo'lini ko'tarib so'rayman deganda nimani so'rash kerakligi esidan chiqib qolyapti. Doim zikrda, doim band. Bu banda manovi atini aytib so'rayotganlardan ko'ra yaxshiroq narsani oladi, deyapti. Qo'lingizni ko'targanda ba'zida esiga kelmay qoladi, bilasizmi? Tilingiz aylanmay qoladi. Sizga nima yaxshiligini Robbingiz biladi sizdan ko'ra. Siz menga manovi narsa yaxshi deb so'raydigan narsangiz bor. Siz bilmaysiz uni oqibati sizga yaxshi bo'ladimi, yomon bo'ladi. Bilmaysiz uni. Ammo Alloh biladi. Shuning uchunchi doim qo'lni ko'tarib so'rash esimizga kelmayotgan bo'lsa yoki doim so'raolmayotgan bo'lsak ham zikrda yuraveraylik-da.
Robbimiz aytayapti. Meni zikr qilish shunaqa ovora qilib qo'ydi bu bandami? Nimani so'rash kerakligi esdan ham chiqib qoldi. Hech narsa emas. Chunki aytib deb so'rayotganlardan ko'ra kattaroq narsani beraman deyapti. Ya'ni agar Allohning zikri, Allohning toati sizni mashg'ul qilgan bo'lsa, odamlarga xizmat qilish, haloyiqqa foydam tegsin degan narsa sizni band qilib qo'ygan bo'lsa, Alloh aytayaptiki, ey banda, sen meni rozi qilishing bilan ovora bo'l. Bandalarimning xizmati bilan ovora bo'l. Sen so'ragandan ziyodasini beraman. Alloh taolo aytadi: "Ey banda, sen men uchun men xohlagandek bo'l. Men sen xohlagan ishlarda sen aytgandek bo'laman." Qatariya? Ey odam bolasi, sen men uchun men xohlaganimdek bo'lgin. Men sen uchun sen xohlagandek bo'laman. O'zingga nima kerakligini gapirmay qo'yaver shunda. Voy buni-chi totib ko'rish kerak birodarlar. Buni totib ko'rish kerak. Buni tushuntirib, masalan, asalni ta'riflab ber desa, 1 yil gapirsin, 1000 marta holva deng, og'zingizda holvani ta'mi, shirasi paydo bo'lib qolmaydi. Uni totib ko'rishlik kerak. Shuning uchun aytamiz, ey Parvardigor, seni topgan banda nimani yo'qotibdi? Seni yo'qotgan banda nimani topibdi? Alloh taolo hadis qudusida marhamat qilyapti. Iza sallamtali fima urid kafaytuka ma turid. Agar ey bandam, men xohlagan narsada menga taslim bo'lsang, sen xohlagan narsada men sen uchun kifoya qilaman. Va in lam tusallim li fima urid at'abtuka fima turid. Men xohlagan narsada menga taslim bo'lmasang, sen xohlagan narsada seni mashaqqatga solib qo'yaman. Summa la yakunu illa ma urid. Shundan keyin faqat men aytgan bo'ladi deyapti. Yetmaydimi shu? Sen meni rozi qilishlik g'ami bilan yasha, qolgan g'amingni menga qo'yib qo'y deyapti. Mana eshitdingiz, ertaga chiqib turib hamma g'amni tashab, Allohni rozi qilishingni birinchi g'am qilib boshingizga kiyib oling-da, qarab turing. Ammo sirazi kelishini kutmang. Orada vaqt o'tish kerak. 1 yil o'tar, 1 oy o'tar, 1 oy o'tadimi, domla? Bermasa nima qilasan? 60 yil o'tadi, bermaydi. Bizning muammo nimada? O'sha Alloh aytgan, payg'ambar aytgan narsani qittirla qarab turamizda, qayerdan kelib qolar ekan? Kelmayapti-yu. 1 oy bo'ldi, 1 oydan beri aytayapman, kelmayapti. Rasululloh aytadilar: "Yustajabu li ahadikum ma lam yasta'jil." Shoshiltirmasanglarla, shoshilib ketmasanglarla ijobat bo'ladi. So'raganinglar beriladi. Ya Rasululloh, qana qilib shoshiltiramiz? Qana qilib shoshib ketamiz? Sizlardan bittanglar Allohdan hojatini aytib so'raydi, keyin aytadiki, Allohdan so'radim, bermadi deydi. Mana shu odam shoshiltirdi, endi so'ragani berilmaydi. O'ylang, bugun duo qilsiz, ertaga kelaversa. Bugun zolim zulm deb turib, ertasi kuni bo'yni uzilib ketaversa, darrov ko'rinib qolsa natijasi, unda hamma musulmon bo'lib ketadi. Hech kim zolim bo'lmaydi. Ana shu qilgan duoingizni ijobat bo'lish uchun vaqt o'tish kerak. Ana shu zolim zulm qildi, uni duoibat qildi, uni qarg'adi biroq. Bu duosi ijobat o'tish uchun nima bo'lish kerak? Vaqt o'tish kerak. Ana shu vaqtni o'tishligi siz bilan bizning iymonimizni sinaydi. Muhammad alayhisalom Allohning eng suygan bandasi, Ka'bani oldida sajda qilib turganlarida mushriklar kelib ichak-chavoqlarni, qo'yni, molni ichak-chavog'ini tashab qo'yishdi. Rahmatan lil alaminga. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozni tugatdilar. Haligilar qilib qo'ygan ishidan xursand bo'lib, kulib, bir-biriga suyanib qolishdi. Holi qurib kulgudan. Rasululloh keldilarda nomma-nom aytib haligilarni qarg'adilar, duoibat qildilar. Nima? Ertasi kuni darrov bo'yni uzilib ketdimi ularni? Oradan 3, 4 yoki 5 yil o'tdi, Badrda yer tishladi bular. Muhammad alayhisolamning duosi ijobat bo'lishligi uchun, ya'ni mazlum bo'lib turib qilayotgan duosi ijobat bo'lish uchun vaqt o'tish kerak bo'lsa, siz birodar nimaga ertasi kuni kutyapsiz kelishini? Demak, shoshilmas ekanmiz, Alloh nima qilar ekan? Ijobat qilar ekan. Birodarlar, muhabbat mavzusi juda ham jiddiy, qiyin mavzu. Agar sizga asalni ta'riflab ber desa, qanday ta'riflaysiz? Ketdi, ta'riflayapmiz. Asal qanaqa? Shira.
suyuq, qo'yiq, bor u ham. Burunni kesadi hidi, yopishqoq, ochib qo'ysang hasharotlar keladi. Xo'p, bir odam asalni ta'riflab 5 ta kitob yozdi. Lekin shu 5 ta kitobni o'qigan odam asalni mazasi qanaqa ekanligini idrok qila oladimi? 5 ta kitob o'qimasin. Ta'riflamasin, bir qoshiq bersin, shuni yeb ko'rsin-da, bo'ldi, asalda nimaligini biladi. Xuddi shunga o'xshagandek, lillahil matalul a'la, xuddi shunga o'xshagandek, Allohga bo'lgan muhabbatni biz har qancha ta'riflab bermaylik bir-birimizga, uni bir marta totib ko'rmabsizmi? Muhabbatni ta'rifini eshitgan odam bilan muhabbatda o'zini totib ko'rgan odamning o'rtasida qancha katta farq bor? Totib ko'rganmisiz shuni? Totib ko'rganmisiz? Totgansiz, esidan chiqib qoladi. O'sha hojatingizni aytdingiz, yillar davomida ijobat bo'lmadi, bir kun keldida bir ish bo'lmoqchi bo'ldi, salgi narsani xohlamadingiz. Falon joyga borib keling dedi, unamadingiz, qisqa yurib, bo'g'i yurib olib ketishdi. Boruvdingiz, problemangiz hal bo'lib qoldi. Ana o'sha yerda muhabbatni his qilgansiz. Parvardigor, sen shu problemamni hal qilib beray debsan, shu hojatimni beray debsan-u, men xohlamasam ham nima qilib qo'yibsan? Bir tonna tilla dedi bir kambag'al odam. Bir tiyini yo'q. Endi bir odamning haqiqatan bir tonna tillasi bor. Ikkalasi ham bir tonna tilla dedi. Endi bir tonna tillasi bor odamning holati bilan bir tiyini yo'q odamning holati bir xil bo'laveradimi? Shuning uchun birodarlar, Allohga muhabbatim bor deb hamma gapiraveradi. Allohni yaxshi ko'raman, Allohga muhabbatim bor deb turib, insonda qalbida iztirob, qo'rquv, xavotir, siqilish, g'am turibdimi? Demak, bu da'vosi yolg'on. Allohga muhabbati bor odam iztirobda bo'lmaydi, siqilishda, g'amda bo'lmaydi. Mana endi tushunyapsizlarmi muhabbatning nimaligini? G'am yo'qmi qalbimizda? Bor. Siqilish yo'qmi? Bor. Noshukrchilik, norozichilikchi? Albatta bor. Demak, hali biz muhabbatni nima qilmadik? Totib ko'rmadik. Ammo Allohni fe'lan yaxshi ko'rgan bo'lsang, haqiqatan qalbingda Allohga nisbatan muhabbat bo'lsa, Alloh seni qalbingga nurni ato qiladi. Tilingga hikmatni beradi. Buni totib ko'rsang keyin bilasan. Insonning ruhiy holati chatoq bo'ladigan bo'lsa, stress bo'ladi, infarkt bo'ladi, insult bo'ladi. Mo'min odamchi Allohga muhabbat bilan qalbi to'lib toshgan bo'lsa, Alloh beruvdi, Alloh oldi deydi. Bergani ham sinov edi, olib qo'ygani ham sinov bo'ldi deydi. Xotirjam turadi. Men shukr keltirib, sabr qilib rozi bo'lay, Alloh bundan ziyodasini beradi deydi, xotirjam bo'ladi. Astagfirullah. Va la tahinu va la tahzanu va antumul a'laun in kuntum mu'minin. In kuntum mu'minin. Agar sizlar mu'min bo'lsanglar, kufrga qarshi kurashda sustlashmanglar va Uhud jangida mag'lub bo'lganligingiz sababli g'amgin bo'lmanglar. Agar haqiqiy mu'min bo'lsanglar, sizlar oliysizlar deyapti. Agar haqiqiy mu'min bo'lsanglar, agar qalbida Allohga muhabbati chin bo'lsa, Alloh bu mu'minning qalbiga quvvatni beradi. Bu hech qachon tushkunlikka tushmaydi. Alhamdulillah, Alloh taolo bu eshikni yopsa, rizq eshigini, boshqasini ochadi deydi-da, hali do'konda egalari nomard bo'ladi ko'pchilik o'rinda. Ha, bo'lmaydi do'koni borlar. 1 yilga dogovor tuzasan, yarim yilga yetgandan keyin ko'taramiz dogovor nima deydi, arendani deydi. Shunga guvoh bo'lganlar qo'l ko'tarib qo'yinglar. Yomon alam qilganmi? Aka, dogovor qildik, ya shunaqa bo'lib qoldi uka deydi. Harom haligi odam qilayotgan ishi. 1 yilga dogovor qilding. 10 ming so'mdan senga 120 ming beradi. Bir ting oshcha olsang harom. Shunda siz ma'naviyatingiz cho'kmasin. Jiling, o'zimiz qiladigan bo'ldik. Do'kon yurguchi qo'yib berdi, klient o'rgatganingizdan keyin jiling deyapti. Как будто sizni rizqingizni olib oladigandaqa. Va sizni ham muammoingiz, как будто sizni rizqingizni olib oladigandaqa his qilyapsiz. Ha, Alloh bu eshigini yopsa, nima qiladi? Ketavermaysizmi xotirjam? Ha, mehnat qildik, ha, achinamiz, lekin demak Alloh shuna bo'lishini xohlabda ketaverasizmi? Buni nimasi bor? Nima u? Nima u hikmat? Tushunyapsizlarmi? Allohga qalbida muhabbatda sodiq, chin bo'lgan odam, Alloh bu bandaning qalbiga xotirjamlik solib qo'yadi. Akaxon, ishingiz orasida jonim olarmidingiz?
Bu anamdan aytiladigan gap bizniki. Chunki boshqa gap qomatda aytadigan. Yo siz uni boshida ayting. Aka, rizqimiz Allohning qo'lida. Sizni do'koningizmi, sizni ishxonangizmi, boshqa yerda ham rizqimizni ko'raveramiz. Chiroyli muomalangizni qilavering. Yo agar jilishimizni xohlayotgan bo'lsa, bu hiylani keragi yo'q, shuni berib ketaveramiz. Agar seni qalbing Allohga bog'langan, unga muhabbatli qalb bo'ladigan bo'lsa, seni ma'naviyating, ruhiy holating albatta oliy va doim baland bo'ladi. Tushkunlikka tushmaysan. Muhabbat nima? Muhabbat sobitlik va doimiylik. Muhabbat nima? Muhabbat mag'iz ma'nosida. Ayrim ulamolar aytishadi, muhabbat dinning mag'izi. Dinning mag'izi. Iymon nima? Iymon Allohga muhabbatingni bor bo'lishi, uni yaxshi ko'rishing. Hadisda aytilganidek. Muhabbatning ma'nosi saqlashlik va to'xtashlik. Allohga muhabbati bor odam Allohning hududlarini saqlaydi. Alloh to'xta degan joyda nima qiladi? To'xtaydi. Mo'min odamdan yaxshilik kutsa bo'ladi. Chunki uni to'xtaydigan joyi bor. Bir chegara borki, qizil chiziq o'sha yerga borgan to'xta u yog'iga o'tmaydi. Undan xotirjamsiz. Urushadi, g'iybatingiz qiladi, so'kadi, lekin u yog'iga o'tmaydi deysiz. Chunki muhabbati borda. Uni nimasi bor? Qizil chizig'i bor, u yog'iga o'tmaydi. Ammo mo'min bo'lmagan odamdan hamma narsani kutsa bo'ladi. Muhabbat nima? Muhabbat bu ichki tuyg'u. U ko'zga ko'rinmaydi. Ammo u tuyg'uni bizning zohirimizda ko'rinishi bo'ladi. Qalbda nima bo'lmasin, albatta u narsani aksi ustimizda ko'rinadi. Qalbda nima bo'lsa, zohirda shu narsa ko'rinadi. Muhabbatning ta'rifi. Turli ta'riflar kelgan, shundan bittasi muhabbat qalbning doimiy moyilligi. Qalbni doim Allohga moyilligi. Munofiqlar, nifoq ahllari Allohni unutishadi. Dunyosiga sho'ng'ib ketadi. Mushkullar bilan ovora, dunyosiga kirishib ketgan. Ammo iymon ahllari esa doim Allohni zikr qilishadi. Chunki Robbisini yaxshi ko'radi. Kim bir narsani yaxshi ko'rsa, shu narsani ko'p zikr qiladi. Shu haqida ko'p gapiradi. Siz nima haqida ko'p gapirasiz? Xo'p, biz nima haqida ko'p gapiramiz? Variantlar. Futbol, mashina, tijorat. Demak, shu narsani yaxshi ko'ramiz. Endi sizni majlisingiz, sizni ulfatlaringiz nimani ko'proq eslashadi? Demak, shu narsaga muhabbati bor. Demak, u haqida gapirmayapmizmi? Demak, unga nimamiz yo'q bizni? Muhabbatimiz yo'q. Muhabbat har holatda Habibning yo'lida bo'lishlik. Endi qalbida muhabbati bo'lmagan odamlar masjidga kirganda namozni qiyomiga yetkazib o'qiydi. Sunnatlari bilan. Endi uyiga borganda nari-beri o'qib qo'yadi, sunnatni o'qimaydi. Demak, muhabbat yo'q. O'zini shahrida bo'lganda taqvoli, qoraka, assalomu alaykum, mashalloh, inshaalloh, illo billoh deb yuradi. Lekin boshqa mamlakatga yoki boshqa shaharga borib qoladigan bo'lsa, boshqa holatda. Demak, muhabbati yo'q buni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man lam yakun lahu wara'un yasudduhu an ma'siyati llahi idha khala, lam ya'ba Allohu bi shay'in min amalihi." Kimning yolg'iz qolganida uni haromdan to'sadigan taqvosi bo'lmasa, Alloh uning qilgan amalidan birontasiga qaramaydi. Yolg'iz qolganingizda ham sizni gunohdan to'sadigan taqvoingiz yo'qmi? Sizni Alloh taolo bitta ham amalingizga qaramaydi. Kimligingizni yolg'izligingizda biling. Kimligingizni uyingizda biling. Kimligingizni televizorda oldida qolganingizda, telefoningiz bilan qolganingizda shunda biling kimligingizni. Muhabbatni belgilari. Allohga oshiq banda, Allohga haqiqatan qalbida muhabbati bor banda ozgina gunohini ham ko'p deb biladi. Ko'p savobini ozgina deb biladi. Shunaqamisiz? Yana bitta belgisi, toatni o'ziga lozim tutadi, ma'siyatdan uzoq bo'ladi. Yana belgisi, borlig'ini mahbubga beradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarga qo'shin tayyorlashlik uchun infoq qilinglar dedilar. Pul olib kelinglar qo'shinda jihozlagani. Shunda Abu Bakr Siddiq hamma pulini olib keldi.
U kishiga aytilinmaganida hamma pulingni olib kel deb. Bir qismini olib kelsa bo'lar edi. Abu Bakr, uyingizga ham biror narsa qoldirib keldingizmi deganida, ha, bundan yaxshirog'ini qoldirib keldim. Hamma pulini olib kelgan. Nimani qoldirib keldingiz dedi? Uyga Alloh va Rasulining roziligini, muhabbatini qoldirib keldim dedi. Mana muhabbat qanaqa bo'ladi? Shu bilan Abu Bakr Siddiq kambag'al bo'lib qoldimi? Mana shu yerda bir bizga qiziqda, hamma yo'g'ini olib kelib berdi. Kambag'al bo'lib qoldimi? Demak, Allohga oshiq banda borlig'ini beradi Alloh va Rasuli uchun. Allohning dargohida mahbub bo'lishning yo'llari bor, birodarlar. Alloh bizga muhabbat qo'yish uchun birinchidan Qur'onni ma'nolarini tadabbur bilan, tafakkur bilan o'qishlik, ilm o'rganishlik. Mana ilm o'rganyapmiz hozir mashada. Muhabbat haqida ozgina bir narsa o'rgandikmi? O'zimizni tekshiryapmizmi shu narsa bilan? Menda jinday ozroq ekan. Menda vobshe yo'q ekan muhabbat unaqa bo'lsa. Mana shu ilm, birodarlar. Yana Alloh uchun nafl amallarni bajarishlik. Va ma yazalu abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bandam deyapti Alloh. Nafl amallarni qilib boraveradi, nafl amallarni qilib boraveradi, farzlarni qilib bo'lgandan keyin men shu bandani yaxshi ko'rib qolaman deyapti. Sunnat namozni o'qish, nafl amallarni qilish degani. Sunnatni o'qiradi, nafl ro'zani tutaveradi, sunnat amalni qilaveradi, sunnat namozni o'qiradi, men yaxshi ko'rib qolaman shu bandamni deyapti. Yana davomiy zikrda bo'lish. Ya ayyuhallazina amanu zkurulloha zikron katira. Ey iymon keltirganlar, Allohni ko'p eslanglar. Mana hozir Allohga nisbatan muhabbatingiz qanday ekanligini tarozisini aytaman hozir. Allohning muhabbatidan nasibing zikrdan bo'lgan nasibingga barobardir. Kim Allohni ko'proq zikr qilayotgan bo'lsa, muhabbati baland ekan. Kim Allohni kamroq zikr qilayotgan bo'lsa, muhabbati Allohning muhabbatidan nasibing zikrdan bo'lgan nasibingga barobardir. Qancha bo'lsa zikringiz, muhabbatingiz ham shuncha ekan. Bir kunda necha marta Alloh deysiz? Necha marta la ilaha illalloh deysiz? Necha marta astag'firulloh deysiz? Necha marta hasbunallohu va ni'mal vakil? Necha marta la havla va la quvvata illa billah deysiz? Qancha aytsangiz muhabbatingiz shuncha baland ekan. Nima degani bu? Til to'xtamasin zikrdan degani. Til to'xtamasin, muhabbatingiz baland bo'lsin, qalbingiz Allohga topshirib qo'ying, Alloh taolo sizga hamma ne'matlarni ato qiladi. Zikrga bog'liq bo'lyapti sizni so'rayotgan narsangizni kelishligi. Allohning muhabbatidan nasibing zikrdan bo'lgan nasibingga barobardir. Muhabbat belgilaridan havoi nafs yengib turganida o'zing xohlagan narsani emas, Allohning xohlaganini qilishing. Mana chanqab turibsiz, ichkisiz kelyapti, nafsingiz ovqat yegisi kelyapti, lekin nima qilyapsiz? Yemayapsiz. Muhabbatning belgisi. Muhabbatning belgisi. Yana bitta bir belgisi Allohning yaxshiligi, ihsoni va marhamatini mushohada qilish, eslab turish. Va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha. Allohning bergan ne'matlarini sanasanglar, tamoman yetkaza olmaysizlar. Muhabbatning belgilaridan qalbning siniq bo'lishi. Insonning Allohga bo'lgan muhabbati ko'paygani sari qalbi siniq bo'ladi. Allohning huzurida qalbingiz siniqligi ziyoda bo'ladi. Muhabbatning belgilaridan bittasi Allohga sodiq, haqiqiy oshiqlar bilan birga o'tirishingiz. Mana shunday majlisni yaxshi ko'rishingiz. Mana shunday odamlarni yaxshi ko'rishingiz. Agar siz dunyo ahllarini yaxshi ko'rayotgan bo'lsangiz, ular bilan birga o'tirishni yoqtirayotgan bo'lsangiz, siz hali muhabbatdan uzoq ekansiz. Siz yaxshi ko'rayotgan majlis sizni kimligingizni bildiradigan alomatlardan bittasi. Agar Allohga oshiqlardan bo'ladigan bo'lsangiz, sizni Allohdan to'sadigan, Allohdan hijoblaydigan narsalardan qochasiz. Agar vahiy kech qolib qolsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xavotir olib aytar ekanlarki, ey Oysha, men o'zim bilmasdan sadaqa xurmosidan yeb qo'ydimmikin der ekanlar. Qanday balo kunda tug'ilgansan? Nimaga onangga o'xshamaysan? Qanaqa bir odamsan? Demasdan ota, o'zimdan o'tib qoldimikin?
Shu ikki o'g'lim yaxshi, uchinchisi jindek qanaqa chiqib qoldi? Deganda bu bolani ayblayvermang. Amaki, bu ham o'sha sizning xotiningizdan, sizdan bo'lgan bola edi. Mana akalarning ukasi edi. Nimaga shunaqa bo'ldi desa, o'zidan qidirar ekan oshiq odam. Mendan o'tib qoldi-yo. Mana shular siz bilan bizni Allohga muhabbatli bo'lishimizni sabab ishlardan edi. Alloh azza va jalla o'zi yaxshi ko'rgan, Allohga oshiq bo'lgan, muhabbatli, haqiqiy sodiq bandalardan bo'lishimizga o'zi tavfiq bersin. Chunki biz har qancha muhabbatli bo'laman deb harakat qilmaylik, har qancha o'zimizni jonimizni qiynab bir amallarga o'zimizni urmaylik, agar Alloh yo'lamasa, Alloh qo'llamasa, biz hargiz muhabbatli bo'la olmaymiz. Aqulu qawli hada va Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin vassalatu vassalamu ala ashrofil mursalin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tazkiyatun nafs darslaridan bugun navbatdagisi. Bugun ixlos haqida dars boshlaymiz. Bismillahirrahmanirrahim. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi. Astagfirullah. Va ma umiru illa liya'budulloha mukhlisina lahud-din. Hunafa'a va yuqimus solata va yu'tuz zakah va zalika dinul qayyima. Holbuki ular faqat yagona Allohga, u zot uchun dinni xolis qilgan, to'g'ri yo'ldan og'magan hollarida ibodat qilishga va namozni to'kis ado etishga hamda zakotni ato etishga buyurilgan edilar. Mana shu to'g'ri yo'ldagi dindir. Musulmon odam Robbisiga qiladigan ibodatida muxlis bo'lishligi kerak, xolis bo'lishligi kerak. Insonni tashqi holati bu ibodatda ko'rinsa, ichki holati birodarlar ixlos bo'ladi. Buni hech kim ko'rmaydi. Ikkinchi oyat. Astagfirullah. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahud-din. Zumar surasi. Ey Muhammad alayhisalom, albatta biz sizga bu kitobni haqqa rost nozil qildik. Bas siz Allohga u uchun diningizni xolis qilgan holda ibodat qiling. Xolislikka buyurilyapti. Keyingi oyat. Astagfirullah. Qulillaha a'budu mukhlisan lahu dini. Ayting, men yolg'iz Allohga u zot uchun dinimni xolis qilgan holda ibodat qilurman. 4-oyat. Astagfirullah. Allazi xalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala va huval azizul g'afur. Ey insonlar, u Alloh sizlarning qaysilaringiz chiroyliroq, yaxshiroq amal qiluvchi ekanligingizni imtihon qilish uchun o'lim va hayotni yaratgan zotdir. U qudratli va mag'firatlidir. Fuzayl rahimahulloh bu oyatning tafsirida aytadi, amal to'g'ri va xolis bo'lishi kerak. Sunnatga to'g'ri kelish kerak qilgan amalimiz va bu amalimizdan ko'zlagan maqsadimiz Allohning rizosi bo'lishligi kerak. Ixlos val muvafaqatas sunna deyiladi. Amal qabul bo'lishligi uchun sunnatga to'g'ri kelish kerak zohiri va xolis Alloh ko'zlanishi kerak botini. Shunda bu amal qabul bo'ladi. Keyingi oyat. Astagfirullah. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Kahf surasi. Ey Muhammad alayhisalom, ularga ayting, hech shak shubha yo'qki, men ham sizlar kabi bir odamdirman. Menga Parvardigoringiz yolg'iz Allohning o'zi ekani vahiy qilinmoqda. Bas, kim Parvardigoriga ro'bolo bo'lishdan umidvor bo'lsa, u holda yaxshi amal qilsin va Parvardigoriga qulchilik, bandachilik qilishda biron kimsani unga sherik qilmasin. Allohning rizosi uchun, Allohning roziligi uchun qilinadigan ishda Allohning roziligidan boshqa narsalar ko'zlanadigan bo'lsa, mana shu amaldagi shirk bo'ladi. Demak, kim qiyomatda Robbisining huzurida turishdan umidi bo'lsa, jannatdan umidi bo'lsa, Allohning diydorini ko'rishdan umidi bo'ladigan bo'lsa, qilayotgan hamma ishi Alloh uchun bo'lsin. Tark qilayotgan ishlaridan ko'zlagan maqsad ham Allohning roziligi uchun bo'lsin. Aroqni tashlasam hurmatim bo'ladi, namoz o'qisam jamiyatda hurmatga ega bo'laman. Agar bu qilinayotgan ishlarda Allohning rizosidan boshqa narsa maqsad qilinsa, birodarlar, bu shirk bo'ladi.
Muhabbat xatarli mavzu deb aytdik. Endi ixlos undan ham xatarli bo'lgan mavzu. Har kuni ertalab turib ko'chaga chiqib ketayotganda mana shu ixlosimizni yangilab olishimiz kerak. Niyatlarimizni yangilab olishimiz kerak. Chunki amalda qilib turib unga kuyib qolishlik insonga juda ham alam qiladi. Qilmasdan biror narsaga erishmasangiz, endi harakat qilmodim bo'lmadi-da deysiz. Ammo harakat qilib turib, mehnat qilib turib, qiyomatga borganda bu amallari yuziga uriladigan bo'lsa, insonga juda ham alam qiladi. Keyingi oyat. Haqiqiy musulmon bo'lgan holida o'zini Allohga topshirgan va haq yo'ldagi Ibrohimning diniga ergashgan kishining dinidan ham go'zalroq din bormi? Axir Ibrohimni Alloh o'ziga do'st tutgan. Bunga o'xshagan ixlosga buyuradigan oyatlar Qur'onda juda ham ko'p, birodarlar. Ixlos mana shu narsa. Biz Allohning huzurida martabamiz baland bo'lishi uchun, Allohga mahbub bo'lishi uchun ko'p amal qilamiz. Ko'p amal qilishimiz kerak. Ammo payg'ambarimiz ushbu hadisiga quloq tutaylik-da. Ya Muaz, axlis dinaka yakfikal qalilu minal amal. Rasululloh Muaz ibn Jabal roziyallohu anhuga nasihat qilib aytdilar: "Ey Muaz, diningizni xolis qiling. Shunda amalning ozginasi ham sizga kifoya qiladi." Ko'p amal qila olmayapsizmi? Bilyapsiz, amalingiz oz. Lekin qilayotgan ozgina amalingizni ixlos bilan qiladigan bo'lsangiz, Rasululloh aytayaptilar, shuni o'zi yetadi senga. Alloh taolo Qur'onda mana shu ixlossiz amal qilganlarning amallarini ahvoli nima bo'lishigini xabar berib aytadi. Astagfirullah. Va qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ko'p amal qilgan, katta amal qilgan, lekin xolis bo'lmagan. Alloh aytadi, zotan biz ular qilgan har bir yaxshi amalga kelib, uni sochilgan to'zon kabi qilib qo'ygaydirmiz. Yo'q qilib Alloh taolo. Yo'q qilib. Har qancha katta bo'lmasin, agar amal ixlossiz bo'ladigan bo'lsa, sohibiga u foyda bermaydi. Endi ixlos bilan ozgina amal qilingan bo'lsa, mana shu amal o'zini sohibiga foyda beradi. Ikki dunyoda saodat yetishiga sabab bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Sa'd ibn Abi Waqqos roziyallohu anhu ga qilgan nasihatiga quloq tutamiz. Ya Sa'd, innaka lan tukhallafa fata'mala amalan tabtaghi bihi wajha Allah illa izdadatta bihi khayran va darajatan va rif'atan. Ey Sa'd, albatta xilof qilmasdan bir amalni Allohning yuzi uchun qilar ekansiz. Albatta ana shu amal bilan yaxshilik, daraja va martaba jihatdan ziyoda bo'lasiz. Buxoriy va Muslimdan. Ya'ni bir ishda Allohning o'zi, yolg'iz Allohning roziligi uchun qiladigan bo'lsangiz, mana shu qilgan ozgina amalingiz bilan darajangiz ham ko'tariladi, martabangiz ham ko'tariladi, yaxshiliklardan kattasiga ega bo'lasiz. Ixlos, ixlos, ixlos. Ixlosni ulamolar sutga o'xshatadi. Sigir yoki qo'y yoki echki sariq cho'pni yeydi, ko'k cho'pni yeydi, boshqa rangdagi cho'plarni yeydi. Oshqozoniga tushadi. U yerda nima deydi? Yiring edi, u edi, bu edi, mana shu cho'plar aralashadi. Ishakka o'tadi. Qon, yiring aralash najosatlarning ichidan oppoq sut chiqadi. Sutga o'xshaydi ixlos. Chunki insonning miyasida ham turli riyo, xo'ja ko'rsin, shirk, shunga o'xshagan narsalar bo'ladi. Mana ish qilsang palonchi maqtaydi, mana ish qilsang hurmating bo'ladi. Shunga o'xshagan buzuq, noto'g'ri niyatlarning ichidan xolis Alloh uchun deb niyatni tozalab ish qilar ekan, boyaga qorindan sut chiqqanday birodarlar toza bo'lib, insonda mana shunday pokiza bo'ladi. Va juda qiyin narsa bu. Juda ham qiyin narsa. Ixlosli va ixlossiz odam. Bir odam so'rashi mumkin. Men ixloslimanmi yoki ixlossizmanmi? Qanday bilaman? Savol tushunaliga? Mana o'zidan so'rang. Men ixloslimanmi, ixlossizmanmi? O'ylanmasdan nima deymiz? Ixlosliman-da deysiz. Har kim o'zi xohlagandaqa, ya'ni qanday bo'lishni xohlagan bo'lsa, o'shunday tasavvur qiladi o'zini. Bizni qori domlamiz o'sha manaqa katta yoshdagi shogirdlarga Qur'on o'qitsa, ular o'sha mayda suralarni bergan, o'qib kelgan, o'qisa xatosini topaveramish. Mahrajdan xato qilyapsiz,
tajvidda xato qilyapsiz, xatosini topaversa, demiş. Domla, men uyda Mishari Roshid bilan bir xil o'qiyman, kasetani qo'yib olib. Sizlar xatoyimni topaverasiz. Ya'ni o'shanga bo'lishni xohlayapti va o'shaqa deb hisoblayapti o'zini. Mishari bilan bir xil o'qir ekan. Mana endi hamma o'zini Mishari ibn Roshid al-Ifasi deb his qilgandek, hamma o'zini muxlisman deb o'ylaydi, xolisman deb o'ylaydi. Mana ulamolar bir qancha bir belgilarini aytishgan ekan. Agar shu belgilar sizda bo'lsa, demak ixlosli odamsiz. Odamlarni maqtashi va yomonlashi sizga barobar bo'lsa, demak ixlosli ekansiz. Savobli ishni qildingiz, birov bilmadi, birov maqtamadi. Maqtasa ham, maqtamasa ham baribir qilaverasizmi? Demak ixloslisiz. Ma'qulmi? Yana bir belgisi, riyodan uzoq bo'lsangiz. Ya'ni odamlar ko'rib qolishini xohlamasangiz. Haqiqiy muxlis banda o'zining ayblarini qanday yashirsa, o'zining fazilatlarini, savobli ishlarini ham shunday yashiradi. Qaytarib aytaman. Siz o'zingizni ayb kamchiliklaringizni yashirgandek, savobli, chiroyli bir fazilatli amallaringizni ham odamlarga ko'z-ko'z qilishdan yashirayotgan bo'lsangiz, demak ixlosli ekansiz. Inson o'zini ichida, nafsida bo'lib turgan narsani yaxshi bilib turadi. Alloh taolo uni shunday qilib yaratgan. Ya'ni o'zini aynayotganini ham, tuzalayotganligini ham his qilib turadi. Ixlosni, ya'ni kishi ixlosli ekanini yoki riyo qilayotganini ham o'zi biladi. Omonatdorligini ham, xiyonatkorligini ham biladi. Bu bashariy nafsning sirlaridan. Agar amaling Alloh uchun bo'lsa, xolis bo'lsa, musulmonlarning rahbarlariga nasihatgo'y bo'lsang, musulmonlar jamoatini o'zingga lozim tutsang, qalbingda biron kimsaga nisbatan adovat bo'lmaydi. Qaranglar-da. Musulmonlarning rahbarlariga nasihatgo'y bo'lsang, musulmonlarni jamoatini o'zingga lozim tutsang, haq yo'lda bo'lsang, musulmonlarga nisbatan qalbingda adovat bo'lmasligi kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni mana bir qancha hadislarni o'qiymiz. U siz bilan bizga miqyos o'lchovlarni belgilab beradigan hadislar. Bariya minal kibri man hamala hajatahu bi yadihi. O'zingizni xizmatingizni qo'lingiz bilan qilib yurgan bo'lsangiz, demak siz kibrdan omonda ekansiz. Ya'ni kiyimini o'zi yamog'ini tikayotgan bo'lsa, mashinasini o'zi yuvayotgan bo'lsa, oyoq kiyimini o'zi boylayotgan bo'lsa. Ikkinchi hadis. Bariya minal nifaqi man akthara min zikrillah. Kim Allohning zikrini ko'p aytgan bo'lsa, nifoqdan omonda ekan. Nifoqdan, munofiqlikdan omonda bo'ladi kim? Allohning zikrini ko'p qilgan inson. Chunki o'tgan darsimizda aytdik-ku, "Vala yadhkurunalloha illa qalila." Munofiqlar Allohni aldamoqchi bo'ladi. Namozga tursa yalqonlik bilan turadi. Odamlarga riyo qiladi va Allohni ko'p eslamaydi. Allohning zikrida ko'p bo'lgan odam nifoqdan omonda bo'ladi. Va bariya minash-shuhi man adda zakata malihi. Nifoqdan omonda bo'ladi kim? O'zining molini, zakotini ado qilgan odam. Zakot bergan odam. Mana shu zakot ham ixlosga tegishli bir amalda. Ajoyib. Nech pulingiz borligini o'zi bilasiz. Hech kim bilmaydi nech pulingiz borligini. Va undan nech pul zakot chiqqanligini ham hech kim bilmaydi. Roza ixlos amali bo'lganidek, birodarlar, hech kim ko'rmagan joyda ham rozador bo'lasiz. Zakot ham mana shu ixlosingizga dalolat qiladigan amallardan. Keyingi hadis: "Va bariya minal ghilli man akhlasa fil amali va nasaha walatal amr va lazima jama'atal muslimin." Musulmonni adovatdan, g'illag'ashlikdan qalbi pok bo'ladi. Qachon? Qachonki amalda ixlosli bo'lsa, boshliqlarga nasihatgo'y bo'lsa va musulmonlarning jamoasini o'ziga lozim tutsa. Ahli sunna val jamoada bo'lsa. Ahli sunna val jamoa kim desa, sunnatni mahkam ushlagan musulmonlarning katta qismi. Sunnat yo'lini ushlagan musulmonlarning katta qismi ahli sunna val jamoa. Mana endi musulmonlar ahli sunna val jamoa haq ekanligini dalili bormi? Bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "La tajtamiu ummati ala xato" yoki "La tajtamiu ummati ala dalala." Meni ummatim deganlar Rasululloh xato ustida jamlana olmaydi.
Meni ummatim zalolat ishi ustida jamlanmaydi. Bu ahli sunna val jamoa degan musulmonlarning katta jamoasi ikkita aqida va to'rala mazhabdan bittasini ushlab kelgan, shu bilan ahli sunna bo'lgan. Ummatning katta qismi mana shu ikkita narsada jamlanyaptimi? Ikkala aqidada, to'rtta mazhabda. Demak, shu to'g'ri ekanligi bu hadis dalil bo'ladi. Chunki zalolat bo'lsa, ummatning katta qismi uni ustida jamlana olmaydi. La tajdami ummati ala dalala. Mening ummatim deyapti Rasululloh, zalolatning ustida, xato ish ustida jamlana olmaydi deyapti. Bu ummat ahli sunna val jamoa, Maturidi, Ash'ari aqidasi to'rala mazhabning ustida boshi bir bo'lib kelyapti. Shuning uchun biz ikkilanmaymiz o'zimizni tutgan yo'limiz, aqidamiz, mazhabimizda. Ma'qulmi? Biz ahli sunna val jamoamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bir kishi kelib so'radi: "Ya Rasululloh, mal qitalu fi sabilillah?" Ya Rasululloh, Allohning yo'lidagi jang, qitol qanday bo'ladi? Fa inna ahadana yuqatilu g'azaban. Oramizda ayrim odamlar g'azablanib urushadi. Va yuqatilu hamiyatan. Yana ba'zilar hamiya jihatidan urushadi. Millatchilik qilib, qabilachilik qilib, urug'chilik qilib. Farafa ilayhi rasahu faqal va ma rafa ilayhi rasahu illa annahu kana qoiman. Payg'ambarimiz ko'tarib turib boshini, endi tika turgan edi bu odam, unga qarab aytdilarki: "Man qatala litakuna kalimatullohi hiyal ulya fa huwa fi sabilillahi azza va jalla." Bir odam achchig'i kelib g'azablanib urushyapti. Bir odam urug'chilik qilib, millatchilik qilib, qabilachilik qilib urushyapti. Rasululloh aytibdilar: "Kim Allohning kalimasi oliy bo'lishi uchun jang qilayotgan bo'lsa, bas shu Allohning yo'lida ekan." Ixlos juda ham xatarli mavzu. Payg'ambarimizning hadisini eslaymiz. Qiyomat kunida hisob kitob boshlanganda taroziga birinchi bo'lib 3 ta odam olib kelinar edi. Olim, boy, shahid. Dunyodagi eng qiyin ishlar. Olim umrini ilm yo'liga sarflagan, ilm o'qigan, umrini oxirigacha ilm o'qitgan. Alloh taolo tarozining oldiga olib keladi. Unga ne'matlarini eslatadi. Banda ne'matlarni eslaydi. Alloh taolo aytadi: "Nima qilding mana shu ne'matlarim ustida?" Bu olim banda aytadi: "Parvardigor, seni roziliging uchun ilm o'qidim, seni roziliging uchun ilm o'qitdim" deydi. Haqiqatan qilgan shu ishni. Ammo niyatini Alloh taolo biladi. Yolg'on gapirding deydi. Sen olim degan nom uchun qilding, hurmat e'tibor uchun qilding. Niyating shu edi. Odamlar seni olim dedi, hurmat qildi, maqom martabaga ko'tardi. Mukofotingni olding, sur buni jahannamga deydi. Yuzi bilan yerga ishqalab sudrab olib borib jahannamga tashlanadi. Akalar, bitta qunut duosini yodlab olishimiz qanchalik qiyin. 4 ta surani yodlab olishimiz qanchalik qiyin. Endi o'rgangan narsamizni birovga o'rgatishlik undan ham qiyin. Qiyin amalda qildi, ammo niyati noto'g'ri bo'ldi, jahannamga ketdi. Ikkinchi o'lib boyni olib keladi taroziga. Alloh taolo bu boyga o'zining ne'matlarini eslatadi. Banda tan oladi, e'tirof qiladi. Senga falon ne'mat berganman, yana senga davlat ham berganman. Nima ish qilding deydi. Banda aytadi: "Parvardigor, qayerda seni roziliging bo'lsa, shu yerga pul sarfladim. Yetim yesir, qarindosh urug', qiylanganlar, masjidlar, madrasalar yo'l solgan, haqiqatan savob ishlarni qilgan. Ammo Alloh taolo uning niyatini bilar edi. Aytadi: "Yolg'on gapirding. Sen saxovat pesha, xotamtoy, saxiy inson degan unvon uchun, nom uchun qilding. Qilding. Odamlar seni shunday deb atadi. Demak, haqqingni olding. Allohda haq qolmadi. Sur buni jahannamga deydi. Yuzi bilan yerga ishqab olib boriladi, jahannamga uloqtiriladi. Kim qoldi? Kim qoldi? Birinchi, ikkinchi odam, bittasi ilmini, bittasi pulini sarflagan bo'lsa, bu shahid jonini fido qilgan Alloh yo'lida. Alloh taolo ne'matlarini eslatadi. Banda tan oladi. Nima qilding deydi. Bu banda aytadi: "Parvardigor, men senga o'zimni jonimni qurbon qildim. Seni yo'lingda bo'lgan jangda jon fido qildim" deydi. Alloh taolo aytadi: "Yolg'on gapirding." Chunki buni ham niyatini bilar edi Alloh taolo. Siz bilan biz ham niyatimizni bilib turibdi hozir. Sen o'lsam meni shahid deyshadi, meni maqtashadi deb turib jang qilding, o'lding. Odamlar maqtadi, niyatingga yetding. Sur buni jahannamga deydi. Buni ham yuzini yerga ishqab olib borib jahannamga uloqtiriladi. Bu
Odamlar qilishi mumkin bo'lgan eng qiyin ishlar. Bular qildi uchalasi. Qildi, fe'lan qildi. Ammo niyati to'g'ri bo'lmadi, ixlos bo'lmadi, jahannamga uloqtirildi. O'shuning aytyapmiz. Payg'ambarimiz Muoz roziyallohu anhuga aytayaptilar-ki, "Ey Muoz, ixlos bilan ozgina amal qil, yetadi shu" deyaptilar. Sa'd ibn Abi Waqqosga aytayaptilar, "Ixlos bilan ozgina amal qil, darajang ham, martabang ham, yaxshiliging ham ziyoda bo'ladi" deyapti. Nima ekan? Birinchi navbatda birodarlar, ixlos ekan. Ixlos ekan. Munofiqlar kalima keltirgan, qaranglar. Munofiqlar namoz o'qigan, munofiqlar jihodga chiqqan Rasululloh bilan, lekin qalbida ixlosi yo'qligi uchun bu qilgan amallari ularni najotga olib chiqmadi. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar dedi Alloh taolo. Munofiqlar jahannamning eng tubida bo'ladilar. Kofirlardan ham, mushriklardan ham, majuslardan ham pastda bo'ladi. Nima uchun? Nifoq bor edi ularda qalbida. Shuning uchun siz bilan biz mashqqa kelayotganligimiz, ro'za tutayotganligimizga aldanib, o'zimizni ixlosliman deb aniq ishonib olmaylik. Ixlosimizni tezda nima qilib turaylik? Tekshirib turaylik. Niyatlarni tez yangilab turaylik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, shirk, riyo sizlarning qalbingizlarga shunday kirib keladiki, qorong'i xonada, qop-qora toshning ustida qora chumoli o'malab kirib kelgandek. Sezasizmi? Qop-qorong'i uyni tasavvur qiling. Qop-qora tosh tasavvur qiling. Uning ustida ketayotgan qora chumolni tasavvur qiling. Sezasizmi? Sezmaysiz. Mana shunday kirib qoladi. Ya Rasululloh, qanday qilib qutulamiz bundan deb so'rashganida Rasululloh aytdilar, Allohumma inni a'udhu bika min an ushrika bika shay'an a'lamu va astaghfiruka lima la a'lamu innaka anta allamul g'uyub duosini o'qib yuringlar dedilar. Kalimai raddu kufr. Ya'ni kufrni rad qilishlikni kalimasi. Shu kalimani hech bo'lmasa ertamanda 3 ta kech paytda 3 marta o'qib qo'yaylik. Bironta savobli ishga kirib ketayotganda, chiqib ketayotganda bir nima qilib qo'yaylik, o'qib qo'yaylik. Nima degani? Allohumma inni a'udhu bika, Parvardigor, men sendan panoh tilayman. Min an ushrika bika shay'an va ana a'lam. Bilib turib shirk keltirib qo'yishdan panoh tilayman. Bilmasdan shirk keltirib qo'yishdan panoh tilayman. Albatta sen g'aybda bo'ladigan zotsan. Tog'dek keladigan solih amaling bor banda. Ammo uni ortidan sen Allohning rizosi emas, boshqa narsani ko'zlaysan. Xo'ja ko'rsinni, odamlarning maqtovini, bu habada bo'lib ketadigan amal bo'ladi, birodarlar. Mana aytdik, muhabbat mavzusi xatarli mavzu edi. Ammo ixlos undan ko'ra xatarliroq bo'lgan mavzu. Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Ana aghnal aghniya anish shirk. Man amila amalan ashraka fihi g'ayri fa huwa lillazi ashraka fihi va ana minhu bari." Kim Alloh taolo aytadi, men shirkdan pokman. Kim menga birovni sherik qilgan holida bir amalni qilsa, bas uning amali o'sha sherik qilganiga, men undan pokman. Amalingiz 99% Allohning roziligi uchun bo'ldi, 1% mahalladagilarda ko'ni uchun bo'ldi. 99% Alloh uchun bo'ldi, 1% riyo uchun bo'ldi. Alloh buni qabul qilmaydi. Innalloha toyyibun la yaqbalu illa toyyiba. Albatta Alloh pokiza zot va faqat pokiza narsani qabul qiladi. Jasadingiz pok bo'lsin, kiyimingiz pok bo'lsin, joyingiz pok bo'lsin, qalbingiz pok bo'lsin. Boshqa hadis qudusida riyo uchun savobli amal qilgan odamga Alloh taolo qiyomatda aytadi: "Izhab fakhudh ajraka mimman amilta lahu la ajra laka indana." Bor. Ana shu amalingni kim uchun qiluvding? Mukofotini o'shundan so'ra. Bizning huzurimizda senga mukofot yo'q. Bizning huzurimizda senga mukofot yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Innalloha la yanzuru ila ajsadikum va la ila suwarikum." Alloh sizlarni suratinglarga, jasadinglarga qaramaydi. Walakin yanzuru ila qulubikum va ashara bi asabihi ila sadrihi. Va barmoqlari bilan o'zini ko'ksiga ishora qilib turib, qalbiga ishora qilib, Alloh taolo sizlarni qalblaringizga qaraydi deb ishora qildilar. Shuning uchun bir odamni savlati kelishgan, figuralar tekis, basavlat, so'zlari nihoyatda bir
salobatlik, haybatlik, ammo unda ixlos bo'lmaydigan bo'lsa Alloh taolo qaramaydi. Agar bu insonning qalbida ixlos bo'lmaydigan bo'lsa, Alloh azza va jalla bu bandaga zarracha bir parvo qilmaydi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum.